Diqqat xalqqa tezkor xabar. Bugun 10-iyul kuni O'zbekistonda yangi prezident saylandi. Yangi prezident kim bo'lganini bilishni xohlasangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi natijalari e'lon qilindi. Bu haqda Markaziy saylov komissiyasi xabar berdi. Natijalarga ko'ra O'zbekiston Respublikasi prezidenti etib O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Shavkat Miromonovich Mirziyoyev 87.5% ovoz bilan 7 yil muddatga saylandi. Shuningdek, O'zbekiston Xalq Demokratik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Ulug'bek Ilyasovich Inoyatov 4.2%, O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Robaxon Anvarovna Mahmudova 4.43%. O'zbekiston Ekologik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Abdushukur Xudoyqulovich Hamzayev 3.74% ovozga ega bo'lgan. Prezident saylovida 15.6 million kishi, ya'ni saylovchilarning 79% ovoz berdi. Haqiqiy emas deb topilgan ovozlar soni 117.889 yoki 0.76% ni tashkil qildi.